Opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, uyimdagilar. Erga tekkan ekan, bizani eslamaysiz ham, o'zimiz keldik sizni ko'rgan uyingizga. Shahboz aka, bu bizani chelagimizmi? Yo'q e. Voy, mana ismlari ham yozilgan-ku. Bizaniki ol buni, bizaniki bu. Oyi, bizani uydagi lyustrami bu? Qizim, biz uyda fonar yoqib o'tiribmiz. O'xshasa kerak, ona. Bizani uydagi massaj qilayotgancha. Yo'q e. Mana. Bizaniki arkasi yo'q. Ey, ey. Oyi, bizani uydagi lagan bu. Qizim, biz osh qilsak qozonda yeyapmiz. Kelib qolganda, ona. Shahboz aka, ketmoningizni topdim. Man san protestchingni topdim. Meniki bu. Kene, bu qand qo'yadigan idishimizmi? Ha, xuddi o'zi bizniki, mana ikkita guli ham bor. Onam bergan buni. Onamdan yodgorlik bu. Qizim, o'zi buni qidirib yurgandim. Ona. Dada, opamni oshxonasidan mashinangiz farasini topdim. Men ham zapas bolamni topdim, ey. Buvi, ketkalarim shu yerda ekan. Go'zal, bu siz tapchikangizmi? 46 размер mi? Maniki izlab yurgandim. Yalanga yo'q. Dada, rulingizni ham topdim. Opani asoslaringizni olib keldim. O'tkor, menda.